Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar, muxlislar, qadrdonlar, jigarlarim. Mana bugun biz Alloh xohlasa Olmaliq shahriga tashrif buyurdik. Olmaliq shahrida bugun juda ham katta tantana bo'lyapti. Boisi shu mustaqilligimiz 32 yilligiga bag'ishlangan mustaqillik bayrami bo'lib o'tiryapti. Shu fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizni, O'zbekiston xalqini mustaqilligimiz 32 yilligi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Xudo xohlasa 100 yillik yubileylarda ham bir-birimizni tabriklab yurish nasib qilsin. Mustaqilligimizga hech qachon ko'z tegmasin. Barcha-barchalarga sog'lik, salomatlik, omad hamisha yor bo'lsin. Kuzatishda davom etinglar. Sadamizning yorqin yulduzi Bahriddin Zuhriddinov. Mustaqilligimizni 32 yilligi barcha-barchamizga muborak bo'lsin. Shu go'zal yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin. Yurtimizga ayniqsa shu Olmaliqda ham hech qachon ko'z tegmasin. Yanada gullar yashnab, shunaqangi chiroyli kunlar sizlarga diydor ko'rishish har qanday nasib qilsin. Bayram muborak bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin, rahmat Olmaliq.